Kitobing nima? Qur'on. Qur'on nima? Alloh so'zi. Qur'onni ismi nima? Baraka. Umar, Qur'onni laqabi nima? Majid. Umar, Qur'onda necha pora bor? 30 ta. Qur'onda nechta sura bor? 4 ta. Mashalloh. Qur'on qaysi tilda yozilgan? Arab tilida. Qur'on qaysi oyda nozil qilingan? Ramazonda. Qur'on qaysi kechada nozil qilingan? Qadr kechasida. Qur'on nechinchi yil nozil qilingan? 31. Qur'on necha yil davomida nozil qilingan? 23. Umar, Qur'ondagi eng katta sura qaysi? Baqara. Qur'ondagi eng kichkina sura qaysi? Kavsar. Kavsar surasini aytib ber. Inna a'tayna kavsar. Fasalli li wanhar. Inna shaniyaka huwal abtar. Mashalloh. Mana. Thank you.